İnsan ruhiyatiga xos ommaviy tusdagi hodisalardan biri bu vahima bo'lib, keyinchalik qo'rqish yuzaga keladi. Bunga misol koronavirus tarqalish davrini esga olsak kifoya. Hayotimizda bu kabi ommaviy tusdagi psixologik hodisalarga ko'plab ro'baro kelamiz. Ba'zan vahima o'zini tanqid qilish, negativ fikrlash kabi holatlarni yengishda professional psixologiyaga murojaat qilishimizga ham to'g'ri keladi. Bugungi kunda jamiyatimizda insonlarning ruhiyati o'nga o'sib borayotgan bir paytda, mana shu ommaviy psixologiyaning ta'siri salbiy tomonga ta'sir qilyapti. Insonlarning ongiga salbiy tomonga ta'sir qilyapti va jamiyat to'g'ri qabul qilmayapti. Tushunchalar ham aniq konkret berilmayapti. Psixolog Nigora Kazimova bo'lajak ruhshunoslar bilan bu boradagi dolzarb masalalar muhokamasini tashkil etdi. Ommaviy va professional psixologiya haqida tushunchalarni beryapmiz talabalarimizga. Biz bugungi kunda insonlarning ruhiyati ongi o'sayotgan bir jamiyatda yashayapmiz va psixologlarga, psixologiya sohasiga bo'lgan ehtiyojlar ham oshib boryapti shu borada. Va eng asosiysi mana shu psixologiyani yoki insonlarning ruhiyatini to'g'ri yo'naltirishni o'zimizning oldimizga asosiy vazifa qilib qo'yganmiz. Psixologiya haqida tushuncha. Yangicha zamonaviy tajribaga ko'ra ustoz-shogird an'anasi asosida o'qituvchi talaba sifatida, talaba esa o'qituvchi sifatida amaliy jarayonlarda ishtirok etdi. Bugungi o'quv amaliy seminarimizda ham talaba, ham o'qituvchi sifatida treningda ishtirok etar ekanman. Bugun jamiyatda talabalarning, bo'lajak psixologlarning fikri qanaqa ekanligini o'rgandik. Jamiyatimizda psixologning o'rni qanday va ular nima uchun kerak degan savolga javob topildi. Bugun butun jahonni kuzatadigan bo'lsak, psixologlar insonlarning ruhiy holatini o'rganish bilan birgalikda ularni jamiyatda tutgan o'rnini ham o'rgatyapti-da. Bugun O'zbekistonda ham mana shunday tub burilishlar yuzaga keldi va biz psixologlarning o'rni qanday ekanligini, aynan ommaviy psixologlar hamda professional psixologlarning jamiyatda o'rni qanday ekanligiga bugun birgalikda javob topdik. O'zing o'zgarmasang, olam o'zgarmaydi. Bugun o'zgarishlarni kutib yashash emas, avvalo inson o'zini o'zgartirishi va shu orqali taraqqiyotga hissa qo'shishi muhimligi xulosa qilinarkan, ortilgan psixologik bilimlarni hayotga tatbiq etish muhimligi ta'kidlandi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.